Trident Arts R. Ravindran taqdim etadi. Istanbul. Politsiya bosh qarorgohi. Bu faylni kriminal bo'limga yo'l. Xo'p bo'ladi. Alo. Bu ikki shaxs Dipak Mehtaning o'limiga oid jinoiy ishda asosiy gumonlanuvchilardir. Istanbul politsiyasining xabar berishicha, kim ular haqida ma'lumot bersa, 50 ming lira oladi. Ana o tomonni qara. Yaxshi. Biz bilan yur. Qani chiq mashinaga. Kızını hozirgina olib keldik. Biz bu orqali yigitni ham topamiz. Uni qo'lga olishim bilan senga qo'ng'iroq qilaman. Ko'rishguncha. Xo'sh, gapir. Bu qayerda? Odamlaring ko'p-ku. O'shalarga ayt, topishsin. Manjalaqa. Oldinda ikkita yo'l bor. Uni bu yerga olib kelasan, seni qo'yib yuboraman, bo'lmasa o'shalar bilan birga o'lib ketasan. U kelishi bilan bu jasorating ham tugaydi. Ölümden başka yolun kalmaydı. Bilip koy. Reja tüzüp seni topup kol görgenimizin özü menin küçümünü ispatlama yaptı mı? Eğer seni topken bulsam onu topu olmaydı böyle yapsam mı? Sen reja tüzüp beni kol gördü mü hala? Seni yakalaş üçün yine tuzağın geçiştim. Bu onun rejası idi. Onda ait bu yerge çıksın. Kanını mı buluşunu koruyduk? O haqiqatni bilish uchun 6000 kilometr yo'lni bosib keladi-yu, seni topish uchun yarim kilometrga kela olmaydi deb o'ylaysanmi? Ana o'zi. Hey!
Gapir, kim uchun ishlaysan? Bu ishlarning boshida kim turibdi? Agar aytishdan bosh tortsang, o'lasan. Gapir. Yaxshi o'lgani ma'qul. Agar bilsang, sen ham o'lasan, ha. Unda sen birinchi o'lasan. Kurash. Bir necha hafta avval. Xush kelibsiz. Sen bagam, choy taklif qil. Qani, u tomonga. Salom, salom. Salom, salom. Marhamat. Salom. Salom. O'tinglar. Salom. Salom, yaxshimisiz? Nega bu yerda kutyapsiz? Chunki men bugun Sarvananing do'sti Dipak sifatida emas, balki bosh vazir o'rinbosaridan tadbirkorlikni rivojlantirish masalasida keldim. Qaysi maqomda kelgan bo'lsangiz ham, qani yuring. Bog'lang. Qani bog'lang. Oyog'ingni qimirlatma, o'g'lim. Axir sen deputatsan-ku, ukajon. Nega uni bog'ichlarini bog'layapsan? Dadam, ishlab bergan uy vazifam xatolarga to'g'ri ekan. O'qituvchimdan rosa gap eshitdim. Bu unga jazo. Iltimos, o'g'lim, men uyatirman. Iltimos. Qarang, u nima qilyapti? Salom, janob. Qayer dadajon? Otam loyihani tasdiqlashga rozi. Bugun hammasini imzolaydi. Saravana, omadsiz biznesdan keyin butunlay kasodga uchragandim. Agar vaziyat o'zgarmaganda aniq tomon bo'lardim. Do'stligimiz haqqi menga shu 40 milliardlik loyihani olib berding. Bu yaxshiligingni unutmayman. Aslo. Dipak, otam bosh vazir bo'lsa ham, undan biror narsa iltimos qilmagandim. Bu birinchi marta so'rashim. U ham bo'lsa seni bilmasa ekanmanmi? Hatto qancha yirik sarmoyadorlar bu loyiha uchun kurashganini ham bilaman. Lekin yordaming bilan u menga nasib qildi. Xursandman. Xullas, unutma. Endi astoydil ishlab, obro'yimni saqlashga harakat qilsang bas. Rahmat. Xush kelibsan. Ayni seni hujjatlaringni imzolayotgandim. Bu men bosh vazir sifatida tasdiqlayotgan so'nggi hujjatlar. Nega bunday deyapsiz? Do'sting aytmadimi senga? Yo'q. Kelayotgan saylovda biz g'alaba qozonamiz va Saravanani bosh vazir deb e'lon qilamiz. Endi men siyosatni tark etmoqchiman. Axir qachongacha bu yo'lda to'siq bo'lishi mumkin? Endi mas'uliyatni yoshlarga topshiradigan payt keldi. Mana hukumat bu loyihani senga topshiryapti. Katta rahmat. Yo'lida adashma. Dipak, tashrifing bizga yaxshi xabarlar olib keldi. Kelayotgan saylovlarda bizni partiyamiz India DC va IDEM partiyalari bilan birinchi marta ittifoq tuzadi. Saylov oldi tashviqotining birinchi anjumaniga Gupta G keladi. Yo'q. Ha, dada, 12 kun qoldi. Uni munosib kutib olishimiz kerak. Anjuman zala yig'ilish va ziyofat xarajatlarini men ko'tarsam maylimi? Tender uchun bizga pora bermoqchimisan? Men buni nazarda tutmagandim. Unda nima? Qo'rqsal deb. Kimki o'g'irlik qilishga botinsa, oxiri qashshoqqa aylanadi. O'zini qashshoq deb bilgan odam esa boshqalarni to'nashni boshlaydi, pora oladi. Sen hukumat ma'qullagan shu loyiha bilan shug'ullan. Anjuman haqida esa partiya a'zolari o'ylasin. Amaka, men buni nazarda tutmagandim. Siyosat va hukumat boshqa narsalar. Saravana, men o'zgaruvchi energiya ishlab chiqaruvchi yangi korxona ochdim. Agar qarshi bo'lmasang, anjuman zali uchun havo sovutgich taqdim qilsam degandim. Mayli, havo sovutgich olib kelishim mumkin, lekin boshqa narsaga ovora bo'lma. Yaxshi. Alo. Nima? Chaqqonroq. Bir tekisda harakatlanamiz.
Subaş operasyon kalındı. Ürünler onu aldı gekiramız. O kim gene mi kaldı? Çekirde terörçü grubunun yok oluş boyunca mahsus operasyon rejeleştirildi. Barçası muvaffakiyetli oldu. Lekin Subaş cerahatlandı. Subaş, onun ahvalını karayın. İyi kudalı mı buldu oğlum? O komada iki gün böyle yaptı. Lekin havatırgı uğrun yok. Hadi ben uzaya geledim. Subaş! Subaş! Şu ahvalda konuş için Türkiye'den geldin mi? Vay benim kadirli kaynukama! Sen şun gel ayaksan. Seni yaş görgenim için geldi de böyle yapsam mı? Yok ki. Yok. Kandı oluyor etkiliğini konuş için. Geldim. Opa. İringizin su başka mihri balantligini karayın. Albatta. Ahır ular birge okuşken bulsa. Subaş. Eğer seni otken adamını korsam. Onu başımda götüremem. Senden cüden nefretlenemem. Beni kançalik hava kılgenliğini tasavvuram kılolmaysan. Opa canı iltimas kılama. Onge turmuşge çıkmayın. Bas kıl. O'zing oxirgi daqiqada yetib kelganingga yarasha endi janjal chiqara ko'rma. Opajon, iltimos qilaman, unga turmushga chiqmang. O'z hayotingizni barbod qilmang. O'g'ir taqmoq, kollejda yoshi katta bo'lsa ham imtihondan o'ta olmay, men bilan qaytada o'qigan. Opang tanlab bo'ldi. U meni sevadi. Hali meni ahmoq deyapsanmi? Lekin men senga o'xshab chegarada qurol ko'tarib tentirab yurmayman. Men elchixonada muhtasham ofisda ishlayman. Ishlariga bir qarang, shunga tegasizmi? Ha, u meni ishlarimga emas, aqlimga shaydo bo'lgan. To'g'rimi, jongina? Bo'ldi. Onu o'zi nikohga rozi siyarlashma. Men rozi emasman. Aslo bunday qila ko'rmang. Nikoh tumorini taqishiga yo'l qo'ymang. Opa, meni eshityapsizmi? Kerak emas. Subash, senga nima bo'lyapti? Kerak emas. Hali shunaqami? Mana senga. To'ydan keyin tunni kelin bilan o'tkazish o'rniga sen tufayli tish doktorining yonida o'tkazdim. Uzur, bemor dam olishi kerak. Mayli, bemorni ortiqcha urintirmaylik. Iltimos, unga yaxshi qaranglar. Qaynukama. Nima qilib qo'yganingni qarasizmi? Men ibodatxonada haqqingga duo qilib, senga shu kumkumni olib keldim. Mana ko'rasan, senga hech narsa bo'lmaydi. Opa, to'yini to'xtatishga uringaningni ko'rib, juda ta'sirlangandim. Seni o'shanda sevib qolganman. Lekin o'zingga ayta olmaganman. Har gal seni ko'rganimda juda hayajonlanaman. Xonangga birinchi marta kirganim esimda. Bu 3 oy avval tug'ilgan kuningda edi. Sevgimni izhor qila olishimga amin edim. Lekin uxlayotgandik. Men esa nima qilishni bilmasdan seni o'pib qo'ydim xolos. Keyin seni sevishimni aytdim. Lekin o'zing bundan bexabarsan. Bugun ham seni o'pib qo'yaman va tezroq sog'ay deyman. Sen esa buni yana sezmaysan. Xonim, bemorni bezovta qilmang. Opa, 2 soniya indamay tursangiz bo'lmasmidi? Bo'sadan quruq qoldim-ku. Subash, meni majbur qilganing uchun unga yordam berib rol o'ynashga rozi bo'ldim. Sizdan uzr so'rayman. Yosh bolani o'zi. Punchdagi terrorchilar lagerini yo'q qilish operatsiyasi muvaffaqiyatli o'tdi. Qurbonlarsiz uddaladik. Xullas, 2 kundan keyin meni mukofotlashadi. Men maktabni va kollejni bitirayotganimda ham sizlar siyosatni deb hech qachon yonimda bo'lmagansizlar. Shuning uchun bu dramani uyushtirdim. Faqat shu gun emas, 3 kun siyosiy hayotdan ozodsizlar. Xo'pmi? Juda yaxshi rol o'ynading. Naqd yuragimiz yorilaydi deya. Lekin bu menga foyda ham berdi. Kim men haqimda nima o'ylashini ham bilib oldim. Men hazillashgandim, Subash, uzr so'rayman. Hech qisi yo'q. Rahmat, qaynajon. Lahor, Pokiston. Said Ibrohim Malik kabi Pokistonda yashayotgan terrorchilar xalqimiz obrusiga putur yetkazishyapti. Malik nafaqat yirik terrorchi, balki Interpol qilayotgan eng ashaddiy jinoyatchi hamdir. Agar ular Malikni Pokistonda qo'llab-quvvatlashlarini aytishsa, muxolifat yetakchisi sifatida o'z lavozimimda oxirigacha qolaman deya sizlardan ogohlantiraman. Hozirgi hukumatga savolim bor. U Malikni qo'llash bilan birga terrorchilikni ham bilvosita targ'ib qilmayaptimi? Agar uni bir hafta davomida haydab chiqarishmasa, biz norozilik namoyishi uyushtiramiz. Doktor, kimsan? Qayerdansan? Sumkangdagi nima? Ana u yoqqa qarang. Yo'q.
Uşleyler onu tezrak. Tezrak uşleyler. Doğdu dedim. Hay sen kimsen? Nimalar bol yaptı bir yerde ha? Malik, mamlakatimizda bomba portlashiga qanday hadding sig'di? Bu yerda yashashingga izin berganimiz bilan Pokiston hukumatı jinoyatlaringa ko'z yumadi deb o'ylama. Agar qo'riqlash xizmatini atiga bir soniyaga qaytarib olsak ham, Hindiston hukumatı darhol izingni topib seni o'ldiradi. Ablahni egizagi bu g'ilay ko'z, Malik qana? Tahir! Sen bizni anchadan beri bilasan-u, haliyam uni mendan farqlay olmaysanmi? Bu gapni qo'y. Sen nima qilsang ham, Tahir. Oxirgi paytlarda kim menga qo'pollik qilsa yoki ovozini ko'tarsa, juda jahlim chiqadigan bo'lib qoldi. Siz muxolifat partiyasi yetakchisini o'ldirdingiz. Bu juda jiddiy muammo. Men o'z yurtimda sen uchun 17 ta portlash uyushtirdim. Bu yerda o'zim uchun bitta bomba portlatsam nima bo'pti? Sen va hukumating meni bepul qo'riqlayotganingiz yo'q. Sizlar men to'layotgan millionlab pullar uchun ishlab kelyapsiz. Shunday ekan, ishingni qil, jona. Buloq sol to'xir. Unutma. Meni ishonib bo'lmas hind deyishadi. Ko'rishguncha. Qadrli yurtdoshlar, barchangizni bu yerda ko'rib turganimdan juda mamnunman. Boshida Malik bizni juda hurmat qilardi. Endi rosa haddidan oshyapti. Qachon undan qutularkanmiz? Yaqinda. Qachon? Hindistonda saylov bo'lishi kerak. Jamoatchilik fikri so'rovnomalari natijasiga ko'ra, yangi bosh vazir IPDP yetakchisi janob Indra Gupta G bo'lishi kerak. Agar u shu lavozimga saylansa, Pokistonda bo'ladimi yo dunyoning boshqa burchagidami, Malik aya o'tiradi. Men sizlarga va'da beramanki, qayerda bo'lmasin, Hindistonning qidiruvdagi eng ashaddiy jinoyatchisi Said Ibrohim Malik 30 kun ichida hibsga olinib, Hindistonga juda yaxshi javob bo'ldi. Sen ham ko'rasan. Agar kimdir mening mamlakatimda terrorchilikni anjuman o'zi bundan ham muhimroq. Tashvishlanmang. Anjuman muvaffaqiyatli o'tadi, lekin siz bergan hududlar ro'yxatidagi ba'zilar muammo chiqarishi mumkin. Mayli, men buni Guptaji bilan gaplashib hal qilaman. Boboyni charchatma. Ehtiyot bo'ling, dada. Katta rahmat, ukajon. Siyosiy bosimlar dadang va akangni ruhiy xotirjamlikdan ergandi. Endi ular juda xursand. Qahva. Kelnoyi, axir choyni yaxshi ko'rishimni bilardingiz-ku. Singlingizga aytmaganmidingiz? Menga bir finjon choy olib kel. Nega buncha uzoqda turibsan? Choyni naycha bilan ichishim kerakmi? Yaqinroq kel. Ha, aytgancha. Meni shifoxonada o'polmading-ku. Mana endi o'pa qol. Yo'q, faqat to'ydan keyin. Ering-chi, xo'sh. Shunchaki hazillashyapman. Yuzingni o'g'irishni pas qil. Atigi bittagini bo'lsa, qani, bir martagini o'pa qol. Bo'lsa, janob armiya kimnidir boshini aylantirmoqchimi? Men buni o'tkazib yubormasligim kerak. Nega o'pmading? Unda sen xulayotganding. Sezmadim-ku. Endi uyg'oqligimda o'pa qol. O'sha bo'lsaning izi hali ham turibdi. Avval o'sha izni top. Keyin aytganingni qilaman. 3 oy oldingi bo'lsaning izi-ya? Hey, men hammasini eshitdim. Qanaqa bo'lsa, nima bo'lyapti o'zi? Biz shunchaki TikTok uchun filmga rol o'ynayapman. Men aldayman deb o'ylayapsanmi? Bunaqangi dialoglar qaysi filmda bor ekan? Hoy, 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 hoy. Bahona topmay darhol javob ber, xo'sh, qaysi? Krolsher. Krolsher. Bu inglizcha filmku. Sen esa tamilchada gapirding. Qana gapir. Hoy, mana buni ushlab tur. Gapira qol. Bro'ning shaxsiy hayotiga burun suqishni juda yoqtirasan-a?
Hamma gaplaring esimda. Jonim qiynalishdan lazzatlanishing. Voy! Meni otgan odamni boshingga ko'tarmoqchi bo'lganing? Voy! Yaxshisi boshqa ko'zimga ko'rinma. Davul. Yo'qol. Bir savolim bor. Xo'sh. Hech ketmaydigan bo'lsa izi nima? Qani jo'na. Yaqinlashma. Xo'p, boshqa so'ramayman. Jo'na. Qayerdan ham so'radim-a? Xo'sh, qayerda bo'lishi mumkin? Bo'lsa izimish. O'zingizni kim deb o'ylaysiz-a? Nega doim ukam bilan urushaverasiz? Jonginam, aksincha men u bilan urushmaslik uchun o'zimni olib qochib yuraman. U esa o'sha yildan beri do'pposlaydi. U kenjatoy bo'lgani uchun ko'p erkalatganmiz. U nima desa shuni qiling. Nima? Doim unga quloq soling. Qani boring. Ahu ko'zli qiz. Axir qog'ozdagi siyoh izi ham bir haftadan keyin o'chib ketadi-ku. Sen bo'lsa izi deysan. Yolg'on gapirma. Bu yolg'on emas. Uni top. Ha, shunaqami? Unda meni hozir o'p qo'ysang, izi qolishini tekshirib ko'raman. Qani? Yo'q. O'pmayman. Bir martagina o'p. Bo'lmasa men o'paman. Lekin men xohlagan joyimdan o'p olaman. Uyalyapsanmi? Xo'p. Ko'zlarimni yumib turaman. Varmaji qo'ng'iroq qilyapti. Alo? Arkay, anjumanimizni bekor qil. Nega? Nima bo'ldi? Razvedka hisobotiga ko'ra Guptajining hayotiga xavf borga o'xshaydi. Agar bu anjuman bo'lmasa, bizni yo'qlovchilar orasida tartibsizlik chiqishi mumkin. Boshimiz baloga qoladi. Xavotirlanmang, Tamilda tinch joy, biz hammasini hal qilamiz, xo'pmi? Iltimos, bu uchrashuvni bekor qilmang. Mas'uliyatni zimmangizga olayotgan ekansiz, unda roziman. Rahmat, rahmat janob. Endi janob Jayram shu namunali zobitlarimizga faxriy mukofotlarni topshiradi. Men buni kutmagandim. Juda xursandman. Hoy, Jiya, Jiya. Olib keldingmi? Bera qol. Bu uzuk kim uchun? Surpriz. 10 daqiqa kutib tur. Qo'ysin-chi. Nimasi surpriz? Biz 3 yildan beri bir bo'limdamiz. Qalbingda nimalar borligini bilaman-ku axir. Rasmiyatchilikni nima keragi bor? Bu qizam uni sevadi shekilli. Nima bo'layotganiga ham hayronman. Chiroyli qizlar faqat uzun bo'yli qoramag'iz yigitlarni yoqtirar ekanda. Endi Uti bo'linmasi polkovnigi Subash Akayaga Kerti Chakra mukofoti topshiriladi. Boroqa. Oldin o'pib qo'y. Polkovnik Subash. Polkovnik Subash. Qani u? Polkovnik Subash. Qayerga g'oyib bo'ldi u? Marhamat, sahnaga chiqing. Ukajon. Izingni artib ol. Qaya to'g'ri. Uzoq. Xush kelibsan. Iye, qalaysan? Martuman. Javob, muhim xabar keldi. Nima bo'ldi? Do'stingiz Ipak Mekta kecha chet elga qochib ketdi. Nega qochib ketadi? Siz bergan tenderdan foydalangan holda u 40 milliard rupiy kredit olibdi. O'sha pullarni olgan u qochib ketdi. Avval bunga ishonch hosil qilinglar. Ma'lumotlar tasdiqlangan. Tinchlikmi? Biror muammo bormi? Yo'q, hech gap yo'q. Ogohlantirganingiz uchun rahmat, komissar. O'zim hal qilaman. Buni uchrashuvdan keyin muhokama qilamiz. Sangurram, Depakka qo'ng'iroq qil. Juda katta tadbir bo'ladimi deyman? Ha, to'g'ri.
Salom. Men uni topdim. Janob, Suman sohib sizni so'rayapti. Yaxshi uka, sen ularga qarab tur. Yura qol, hozir kelib qolishadi. Guvdajingga sharaflar bo'lsin. Yo'l boshimizga shon sharaflar. Shon sharaflar. Skepsats. Get. Janob, Deepak sohibning telefoni o'chirilgan. Qo'ng'iroq qilishda davom et. Xo'p bo'ladi. Barchangiz xush kelibsizlar. Odatda siyosat deganda ko'pchilik lavozim orqali pul topishni tushunadi. Keyin esa o'sha pullar orqali odamlarni sotib olib, qaytadan o'sha lavozimga ega bo'ladi deyishadi. Biroq men bu mishmishlarga chek qo'yish maqsadida o'z vazifamni yolg'onlardan xoli va halollik bilan bajarib keldim. Bu hayotimdagi eng to'g'ri qarorim bo'lgan deb hisoblayman. Agar kelajakda hokimiyatdan uzoqlashadigan bo'lsam, hukumat bergan ijara uyiga ko'chib o'tishga majbur bo'laman. Endi esa sahnaga o'g'lim Saravana Arkayni taklif qilmoqchiman. U sizlarni qo'llab-quvvatlashingiz bilan ushbu mas'uliyatli vazifani bo'yniga oladi. Tabriklayman hojon. Arkay sohibga sharaflar bo'lsin. Saravana Arkay sohib ko'p yashang. Ko'p yashang. Barchangiz xush kelibsiz. O'zimdan katta bo'lgan barcha partiya a'zolarini o'zimga ustoz deb bilaman. Bugun otamning o'g'itlari sababli ushbu lavozimga erishdim. Sizlarga va'da berib aytamanki, umrimning oxirigacha halol ishlab, hozirgi qasamimga sodiq qolaman. Ushbu ittifoq siyosiy foydani ko'zlab emas, balki shahrimizda yaxshi o'zgarishlar qilish maqsadida tuzildi. Mira Subash chaqiryapti. Telefoningga qara. O'g'lim. Akang ajoyibni so'zlayapti, ha? Qara aka. Nima bo'ldi? Telefonimni mashinada unutibman. Men shunchaki rahnamo emas, xalq xizmatchisiman. Bola qolinglar, janob allaqachon nutq so'zlashni boshladi. Hammani hayratda qoldirmoqchi edik. Xonim, tinchlikmi? Mashinada telefonim qolib ketibdi. Shoshmang, tering, hozir olib kelaman. Kalitni menga berib qoling. Ichkariga kirishingiz kerakligini bilaman. Xo'p, xonim. Yura qoling, yigitlar. Borib, darrov olib kela qolaman. Adolat qaror topishini ta'minlaymiz. Har bir insonning huquqlari himoyalangan. Avtoturargohga telefonini olishga ketdi. Qayerga? Telefonda gaplashib kelaman. Kechirasiz xonim. Ko'zingizga qarang-da. Voy. Buncha qop ketding. Hamma yoqda politsiya bor, hushyorroq bo'lishim kerak edi. Mayli, telefonni menga berchi. Bu raqamga kim qo'ng'iroq qilyapti? Jinursin bir ayol bilan to'qnashib ketgandim. Telefonimiz almashib qoldi-ku. Ming la'nat, bu qanaqasi undagi telefon sahnadagi bombaga ulangan-ku. O'sha telefonsiz bombani portlata olmaymiz. Tezda olib kel, bor. Kumar, mana o'sha ayol. Hoy xonim, telefonimni bering. Hoy. Hoy, politsiya kelyapti. Hey, bu yerda nima qilyapsizlar? Biz umumiy ovqatlanish xizmatidamiz. Bu yerda turmanglar. Xo'p bo'ladi, janob. Tezroq keting. Shundaymi, janob? Xo'p. Xo'p bo'ladi. Senga nima bo'ldi? Qiz qayerga ketdi? U meni tepdi-yu qochib qoldi. Sen u tarafga bor, uni topishimiz kerak. Ah!
Senga nima bo'ldi? Nima demoqchisan? Nima bo'ldi? Endi esa janob Guptani taklif qilmoqchiman. Salom, hurmatli xonimlar va janoblar, qadrli do'stlarimiz. U qayerga yo'qoldi? Bilmayman. Eshitaman. Qayerdasan? Dadam seni so'rayapti. Mira o'sha yerdami? Alo? Telefonimizni o'g'irladi, qochishiga yo'l qo'ymang. Hozirgi vaqtda hukumat uchun har bir shtat bir xil o'ringa ega. Xalqimizning barcha savollariyu muammolariga qo'limizdan kelganicha yechim topishga harakat qilamiz. Arkaji ta'kidlaganidek, tibbiyot sohasidagi oliygohlardagi kirish imtihonlarini yengillashtirish ustida ishlaymiz. Dipak, alo, Saravar. Qayerdasan? Meni qo'ya tur, hoziroq u yerdan ket. Seni hamma qochib ketdi, deyapti. Bu haqda keyin gaplashamiz, ketinglar dedi. Nima nazarda sizlarni qo'llab-quvvatlashingiz bilan albatta barchasiga erishamiz. Seni foydangni o'ylab aytayapman. Hoziroq u yerdan ket. Bizlarga bildirgan ishonchingizni oqlashga biz albatta va'da beramiz. Omon qoldimikin? Uni xavfsizligini ta'minlashimiz kerak. Guptachi! Guptachi! Ukajon! Guptachi! Ma'lumotlarga qaraganda ushbu harakat terrorchilarning emas, ayrim siyosatchilarning ishi bo'lishi ham mumkin. Iltimos, vazirning ahvoli qandayligini ayting. Iltimos ayting. Tasdiqlandi, hisobotni oldim. U voqea joyida yoq vafot etgan. Bu o'tkir kimyoviy moddalardan tayyorlangan bomba bo'lgan. Bomba havo sovutgichiga joylashtirilgan ekan. Butun mamlakatlar zaga keldi. Vazirning jasadini olib ketish choralarini ko'rish kerak. Jimtar. Uni biz topdik. Quloq soling. Aeroportga borib xususiy samolyotni qo'ysang. Janob, avval meni eshiting. Uni chiqarib yuboring. Delidagi ofisda kerakli choralarni ko'rganini nazoratga oling. Nega endi? Bizning aybimiz nima? Janob, hozir ketdik. Nima bo'ldi o'zi? Vaziyat qaldi. Hozir uyga boring, keyinroq gaplashamiz.
Nima bo'ldi o'zi? Subash, hammasi aksincha bo'ldi. Shuning, men hozir xavfsizlikni ta'minlashim kerak. Meni xavfsizligim shu vaziyatdan ko'ra muhimmi? Menga ochig'ini ayt. Portlash oqibatida 10 nafar kishi halok bo'lgan. Ular qayerda? Shu kasalxonani boshqa bo'limlarida janob o'zimiz hal qilamiz. Qo'ysang-chi. Janob. Aka. Ha, ha kelinoya. Mira, hali ham kelmadi. Telefon ham o'chirilgan. U sen bilanmi? Yo'q, men bilan emas. Voy, odamlar orasida yo'qolib qoldim ekan-a. Mayli, yana ozroq kutaychi. Hayotdan ko'z yumganlarning shaxsi aniqlanmadi. Ofitser Mohanga zudlik bilan aniqlashni topshirdi. Janob, biz endi nima qilamiz? Iltimos ayting. Janob, nima qilamiz? Janob, nima qilamiz? Aka! Unga nima bo'ldi? Yo Tangrim! Qanday sodir bo'libdi? Jasadini parta ortidan topishibdi. U avtoturargohga telefonni olish uchun chiqqan ekan, ammo olomon norasida qolib ketibdi. Lekin tanasini yorib ko'rishganida bo'g'ib o'ldirilgani ma'lum bo'libdi. Partiyangizni ham, bayrog'ingizni ham jin ursin. O'lib ketganingiz yaxshi edi. KRK partiyasi daf bo'lsin. Daf bo'lsin. Daf bo'lsin. Nimalar bo'lyapti o'g'lim? O'zim ham hayronman. Nazoratni kuchaytirish maqsadida yana ikkita batalyonni chaqirdik. Ular kelguncha bir xonada bo'lganingiz nimalar deyapsan? Buni o'zingizga aytishga hech kimni jur'at yetmayapti. Mana buni ko'ringlar. Portlash oqibatida vafot etgan janob Guptaning o'limidan so'ng shtatda qator tartibsizliklar sodir etilmoqda. Ushbu harakatning orqasida janob Saravananing o'rinbosari turgan bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin emas, bu ani. Dipak Mehta va Saravana yaqin do'stlar-ku. Ular Dipak Mehtaning 40 milliard dollarlik kreditiga imzo qo'yishgan. Agar Dipak chet elga ketmaganida edi, ular ishni bosti-bosti qilib dushmanlarning fitnasi edi deb qutulishardi. MS rahbarini o'ldirishdan nima naf bo'lishi mumkin? Hamdardlik bildirishlar, qo'shimcha ovozlar. Saravananing otasi aynan o'g'lini partiyaning rahbari etib tayinladi. Bu esa birinchi saylovda yo'q. Faktlarga tayansak, portlash sodir bo'lishdan bir necha soniya avval Saravana aniga qo'ng'iroq bo'lgani va u chetroqqa o'tgan. Qo'ng'iroq Dipak Mehtadan bo'lgani haqida ma'lumotlar ham bor. Men aybdor emasman. Bunga dalilim ham bor. Meni qo'ya tur. Hoziroq u yerdan ket. Seni hamma qochib ketdi deyapti. Bu haqda keyin gaplashamiz. Ketinglar dedim. Sangiram, hozir uyda matbuot anjuman o'tkazishimiz kerak. O'g'li, mahir bo'lajak kelinimiz vafot etdi. Ularni bu yerga chaqirish shartmikin? Olovni zudlik bilan o'chirish kerak. Ma'lumot olishim bilan xabar beraman. Subash, akay matbuot xizmatidagilarni chaqirib xonasiga kirib ketdi. Muxbirlar shu yerda, ammo u eshikni qulflab oldi. Hech birimizga javob bermayapti. Undan xavotirdaman. Janob, iltimos, eshikni oching. Janob, ketga o'ting. Azizim, nima bo'ldi? Eshikni ochmayapti. Aka, aka. Eshikni ochmayapti. Aka! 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 Yo!
soat avval SN deputati janob Saravano o'z joniga qasd qilgan. Janob Saravano Gupta sohibining o'limida aloqador degan taxminlar ham bor. Janob Saravanoning o'limi saylovdagi portlashga aloqadorligini tasdiqlamoqda. Vazir janoblarining uydagi olomonni boshqarish tobora qiyinlashmoqda. Tamil Nadudagi NSK partiyasi ofislari ketma-ket yopilmoqda. Ahın katta oğlum sıfatlı ölümümden keyingi marasımlarını sen o'tkazishing kerak edi. Men shol peshona endi o'z oğlumni so'nggi manzilga kuzatyapman. Subash, tashqaridagi olomon g'azab otiga mingan. Marosimni boshlanglar. Faqat iltimos, oldi eshikdan emas, orqa eshikdan chiqinglar. G'arat bosh, nimalar deyapsan? Oldi eshikdan chiqadigan bo'lsangiz katta qo'zg'olon boshlanishi mumkin. Oğlum, o'g'ri terrorchi yoki yetimmi? Nega orqa eshikdan chiqarar ekanman? Yana tushuning, tashqarida minglab qurollangan odamlar bor. O'g'lingizni portlashda qo'li bor deb o'ylashyapti. Vaziyat juda qaltis. Bu sizlarning xavfsizligingiz uchun. Ming la'nat barchasiga. Umrim davomida bunaqa hodisalarni ko'p ko'rganman. Rahbarli qilish kerak bo'lgan odam hayotni yetimdek tark etsa ya, ey xudo. Subash, kelinoying 2 kundan beri hech narsa yegani yo'q. Hech kim bilan gaplashmayapti. Undan xavotirdaman. Unga g'amxo'rlik qil. Turmush o'rtog'im. Haqiqat barvar edi. Bu hech qachon boshqalar haqida yomon xayollarga bormagan. Hech qachon. Lekin u haqidagi mish-mishlarni qara. Bu gaplarni eshitgani sarim o'lgim kelyapti. Iltimos, kelinoyi. Dadamni kim o'ldirgan bo'lsa ham, ularni ayamasligingiz kerak, amaki. Eshitaman. Subash, Mira kaftiga yozib olgan mashinaning raqami yodingdami? Mashinani va uni qayerdan sotib olganini topdik. Tezroq kel. Ularni jazosini bering. Ikki kun avval bir ayol va 2 nafar erkak shu yerdan mashina sotib olgan. Barcha hujjatlar soxta bo'lgan. Kuzatuv kameralarini buzishgan. Lekin tashqaridagi bir kameradagi ba'zi yozuvlar bor. Janob, to'xtating. Sal orqaga qaytaring. Stop. Yaqinlashtiring. Bu rasm menga juda tanish. Bahorat, bu ayol akam o'lgan kuni uyimizda bo'lgan. U kim bo'lishi mumkin? O'sha kuni harbiylar va partiya a'zolaridan tashqari yana jurnalistlar ham bo'lgan. Har bir muxbir kirishdan avval shaxsini tasdiqlab keyin kirgan. Qara. Yaxshilab qara. Bu o'sha ayol. U uyga kiribdi, lekin muxbirlar orasida u bo'lmagan. Barcha muxbirlarga akamning o'limi ma'lum bo'lganidan so'ng javob berib yuborilgandi. U boshqa joydan chiqib, olomonga qo'shilib ketgan. U ko'pchilik bilan kelib, yana sezdirmay chiqib ketgan, lekin orada 15 daqiqa yo'qolib qolgan. Akam o'lgan vaqtda Qara Guptaji, Mira va akam ushbu 3 ta o'limning yagona umumiy omili shu ayol. U Kalay Muras gazetasi muxbiri Malati bilan birga suratchi sifatida kelgan. Malatini topsak, uning izini topishimiz mumkin. Janob,
Kalayimuriz gazetesi ofisiga borgandik, Malatya ofisiga 2 kundan beri kelmayotganmish. Qanaqasiga, nima uchun? Bilmayman, sohib. Akasini o'lima haqidagi hisobotni olib kelish uchun ketgandi, lekin jonsiz tanasi qaytdi xolos. O'z skuterda ketganda yuk mashinasi urib yuboribdi, o'ligini bir qutiga solib jo'natishdi. Uni yo'qotish uchun bor mehrimni berib katta qilganmidim? Qizingizning birorta dugonasining bo'ynida surat chizilganmi? Bo'ynida surat chizilgan bir qiz bilan 2 kun avval tanishgan edi. Juda yaxshi qiz ekan. Akangiz vafot etgan kuni u qizimga foto surati sifatida hamrohlik qilgandi, lekin qizimning o'limidan so'ng u kelmadi. Janob, qizingizni kundaligi yoki telefonini olsam maylimi? Politsiya Malatining telefonini qaytarib berdi. Avtohalokat vaqtida singan deyishdi. Bu ishda so'nggi umidimiz mana shu telefondan. U juda aqlli. Allaqachon telefondagi ma'lumotlarni yo'q qilgan. Buni taxmin qilgandim. Google'da akkaunti bo'lish kerak. Tekshirib ko'r. Yaxshi. Ha, rezerv nusxalar saqlanib qolgan. Nusxa ko'chir. Bu qanaqasi? Chin ursan. U doim bizdan bir qadam oldinda, masofadan turib barcha ma'lumotlarni o'chiryapti. Oxirgi saqlangan fayllar birinchi bo'lib o'chib ketgan. Topamiz. Qayerdan boshqarayotganini aniqla. Yaxshi. Meksika, o'sha yerda. Error. Indoneziya. London. Shri-Lanka. 5 ta har xil davlatlar ko'rsatildi. Bizni chorasiz qoldirish uchun proxy serverdan foydalanyapti. Shu 5 ta mamlakatdan birida u yashiringan. London. Qanaqasiga? Kuzatuv kameralaridagi reyestrga imzo qo'yayotgan tasvirda uning qo'lidagi telefoni e'tiborni tortdi. Unda 2 xil davlatning vaqti ko'rsatilgandi. Farqi esa 4,5 soat edi. Bu 5 ta davlatdan aynan London bilan Pokiston orasidagina 4,5 soat vaqt bor. Akam vafot etgan kuni Londonga ketgan yo'lovchilar ro'yxatini tekshirsak, uni albatta topamiz. Janob, u Londonga akangiz vafot etgan kuni Britaniya havo yo'llari orqali ketgan. Barcha ma'lumotlar mana bu faylda. Uni ismi Kayra, shaddiy qotil, lekin eng muhimi unga nisbatan Interpol qidiruv e'lon qilgan. Taxminimcha, u londonlik. Uning manzili-yu maqsadi hech kimga ma'lum emas. Uni izlashga boraman. Kayran topishing uchun qo'lingda faqatgina uning soxta pasporti bor. Pasporti ko'rsatilgan manzil ham soxtaligiga aminman. Boshqa choram yo'q. Uning maqsadi ming xil bo'lishi mumkindir, mening esa birgina maqsadim bor. London. Belgilangan manzilga yetib keldingiz. Kim ostonamga buni qo'yibdi? Eshitaman. Kim kerak? Kayra 1812-chi uy, 79-chi uy, Karl Street ko'chasi to'g'rimi? To'g'ri, lekin unaqa qiz yo'q bu yerda. Siz Tamildamisiz? Nima? Brad Pittga o'xshaymanmi? Chennai shahrini Pulayantop tumanidanman. Nima kerak o'zi? Menga shu manzilni berishganda. Ularga qarama, bobo, bu eshik yopinglar. Iltimos, o'sha qizni topishimda yordam bering. Ant ichaman, siz izlayotgan qiz men emasman. Sizdan avval ham 4 tasi o'sha qizni so'rab kelishgandi. Keyin esa barchasini o'lganini eshitdim. Ehtiyot bo'lganingiz ma'qul. Hammasi o'zingizga bog'liq. Bo'pti. Sohib, axir tamillikman dedingiz-ku, hamshahringizga yordam bermaysizmi? Afsuski, ishga ketyapman, ilojim yo'q. Qaychda sizga qahva olib beraman. Keyin esa jo'naysiz. Bo'ldi, ketdik. Xonamga kirmang boshqa.
O'zimni tanishtiray. Ismim Subash. Bilaman. Hindiston armiyasi ofitser polkovnigisiz. 2013-yilda Valkutiya partiyasi a'zosi bo'lgansiz. Telefon raqamingiz 944-31-75. Kanada bankida shaxsiy hisob raqamingiz bor. Tug'ilgan shahringiz Pochani. Davom etaymi? Qayerdan bildingiz? Begonalar haqida ma'lumotlar yig'ishga qiziqaman. Men professional hakerman. Bo'lishi mumkin emas. Nega? Yoki hakerga o'xshamayman. Sen ko'chmas mulk bilan shug'ullanadigan mutaxassisga o'xshaysan. Munajjimlik qilishni qotirar ekansan. Eshigimda qo'ng'iroqqa barmoq izlari skaneri o'rnatilgan. Sen haqingdagi barcha ma'lumotni o'shaning yordamida oldim. Endi tushungandirsan? Shunchalik bilag'on ekansan, unda nega o'sha qizni topishimda yordam bermaysan? Bu sen o'ylagandek oson ish emas. Internet tarmoqdagi biror dalilni topish uchun avvalo ma'lumot kerak bo'ladi, tushunarlimi? Hindistonga uchadigan keyingi samolyot soat 6:00 da, kechki ulgursa kerak, ha? Yoningdagi uyda yashaydigan qariyalar. Ular uylari egalari, nima bo'ldi? Menga ularning telefon raqami kerak. Ular nima qilishdi? Eshik qo'ng'irog'ini chalishim bilan ular sendan avval eshikni ochishdi. Bechoralar. Agar ular keyin bo'lishganda edi, hozir serial ko'rib o'tirishardi. Inglizlarga esa faqat g'iybat bo'lsa. Ularning devorida Kayraning bo'ynidagidek rasmni ko'rdim. Nazarimda ular o'sha qiz haqida ma'lumotga ega bo'lishsa kerak. Men nima qilishim kerak? Ularning telefonidagi yarim soat oralig'idagi kirish va chiqish qo'ng'iroqlari haqida ma'lumotlarni top. Bu juda qimmat turadi. Menga unday qarama. Pulimni bersang, noutbukimni olaman. Aks holda kelisha olmaymiz. Yaxshi, pulini beraman. Janob Militari, yarim soat avval bu raqamga qo'ng'iroq qilgan. Senga raqamini yuboryapman. Hisobimdan 50 ming yechib olingani haqida xabar keldi. Kim bunday qildi? Bu men. Senmi? Nima, akkauntingni faqat mashhur xaker Arjun buzoladimi? Men oldindan pulni oldim va raqamni yubordim. Voy. O'g'li, shu raqamdan o'zimga qo'ng'iroq bo'lyapti. Alo? Go'shakni yoningdagi yigitga ber. Nega men bilan gaplashmaysan? Jinni bo'lganmisan, telefonni ber dedim. Ahmoq, qaytganimni qil. Na, senda gapim bor ekan, gaplash. Alo, Kayra. Nima? Oila uchun qasos olgan Londongacha keldingmi? Siyosatchilar va politsiyachilarga qaramay ularni o'z shahrida osongina o'ldirdim-ku. Kasbim shu. Endi seni ham qanchalik osonlik bilan o'ldirishim mumkinligini o'ylab ko'r. Qahramonlikni yig'ishtir, yigitcha. Dipak Mehta qayerda? Dipak, sizlarni sotgan bo'lishi mumkindir, lekin men uni sotmayman. Agar raqamingni topgan bo'lsam, seni ham topishim mumkinligidan qo'rqmaysanmi? Nima tarmoq orqali kuzatmoqchimisan? Tentak, sim kartalarni sindirib tashlab yuboraman. Londonning har bir burchagini 10 yil izlasang ham meni topa olmaysan. Bilib qo'y. Mendan qo'rqib qochish uchun sim kartani sindirishing mumkin. 94-44-13-1-75 men raqamim. Seni poligraf maydonida ertaga ertalab kutaman. Matonatimdan boshqa hech narsam yo'q. O'z ishing bilan maqtanishni yaxshi ko'rasan-ku, kel va o'zingni ko'rsat. Men kutaman. Ko'ramiz. Nima dedi? Jamoangdagi istagan odamimni o'ldiraman dedi. Jamoangdagi yagona odam menman-ku. U bo'zin raqamini buzgani uchun meni o'ldirmoqchimi? Mayli, menga farqi yo'q, lekin sen meni himoya qilishing kerak. Buning faqat birgina yo'li bor. Qanday? O'ylab ko'rib, ertaga aytaman. Qochib qolganmisan deyman. Meni hech kim qutqara olmaydi sendan boshqa, albatta. Mana olinglar, sena bor. Oling. Oling, yuzingizni esa qolayman. Albatta bir kiyinglar. Shu atrofda bo'linglar, xo'pmi? Yo'qolib qolsangiz, sizlarni topaman. Mana ol, bu faqat erkaklarga. Nega so'rayapsan, ha? Jonaye, Subash, hamma kiyimlarni tarqatib bo'ldim. Menga qara, bu yerni tilanchilari bizlarnikidan battar ekan. Ularni qo'ya tur. Ikkita kiyimini ham ber. Yashirib qo'yganlaring bor-ku axir. Voy. Qayerdan bildi? Bu shunchalik balandligidan istagan joyda meni ko'ra olyaptimi? Bularni nima qilay? Ularni ham ber va kut. Mana ol. Ol, ol, dah bo'l. Qizil kiyimda. Xonim, bu yerda ko'pchilik qizil kiyimda ekan. Nima qilay?
ahmoq. U allaqachon bor bo'lgandir. Barcha konferensiya aloqaga ulansin. Qanday topishingizni aytaman. Ham o'lingandan keyin sizlarni boshqarib turaman. Xo'p bo'ladi. Aloqaga ulanamiz. Jack. Hala? Kutganimdek o'zi kelmabdi. Endi nima qilay? Bu yerda ko'pchilik telefonda gaplashyapti. Ular orasidan konferens aloqada gaplashayotganlarni aniqlay olasan. Hey, xulosal, men ismim Jack. Eng qiyin tarmoqlarni buzish bo'yicha eng zo'r mutaxassis bo'lganim uchun Jackman. Shunday ekan, aqlimdan shubhalanmasang ham bo'ladi. Buni 2 daqiqada hal qilamiz. Tamamdır. 200 metre uzaklıydı. Yaşı. Yiğitler, gittik. Alo, Subash. Bu yerde to'rtta konferensiya aloqa bor ekan. Ulardan biri xizmat ko'rsatish servisi bilan 10 xil manzildagi aloqa. Kompaniyani umumiy aloqa tizimi shakli. Keyinchi? Ha, og'ayni. Bir qizni 3 yigit bilan bir vaqtda gaplashyapti. Yongirabda, lekin u senga yordam bera olmaydi, lekin men bilan ham gaplashish mumkin, chunki u bilan tanishmoqchimanda. Hoy. Shuni vaqtimi hozir, ha? Faqat o'zingni o'ylama, meni ham o'ylada. Seni muammoing bir qizni topish, meniki ham shunga o'xshashroq muammo. Yaqin qoldinglar. O'y tomonda, yana 70 metr. Tushunarli. Bilmadimi? Ha, ya, bir soniya. İşte yigit juda ham jiddiy suhbat qurishyapti. Raqamlari ham tanish. Iya, sen kim bilan gaplashyapsan? Menga qara, hazillashni bas qil. O'zingga yomon bo'ladi. Xo'p, uzr, uzr, uzr. Yaqin qoldinglar, 40 metr. Ana, qizga xayolim ketib qopti, darroq jahl qilma. 6 kishilik konferensiya aloqa topildi. 5tasi shu yerda, bittasi boshqa joyda. Bittasi juda ham uzoqda. Bo'sh, hozir qayerdaligini aniqla. 2 daqiqada yo'q, aytaman. Yana 20 metr. To'g'riga yuringlar. Nima bo'ldi? Bir pas kutib tur, ishlayapman. Qancha kutay? Baqirsang ham bundan tezroq ishlay olmayman. Yana 2 soniya. Ha, topdim. Bu yerdan 200 metr uzoqlikda Viktoriya zalida. U o'sha yerda. Tushunarlimi? Rahmat, Jack. Voy, qayerga ketdi? Voy, Subash. Obo, telefonni qoldirib ketibdi. Qiziq, nimaga? Voy, shu qayerda? 3 metr. Chap tarafingizda. O'ljani topdik. Ishlar qalay? Voy, nega bu raqamdagi aloqaga qo'shildi? Yaramas. Axir kasbim shunaqa. Uringlar uni. Nega meni uryapsizlar? Voy! İltimos, o'ldirmanglar, axir hali poydoman-ku. Qaxonim. Ahmoqlar, boshqa odamni ushlabsizlar. U shu yerda. Hozir yetib kelinglar. Yigitlar, ketdik. Yaramaslar. Burnimni ham qonatishibdi-ya. Janob Subash. Boplading. Senga qilgan shuncha yordamga yarasha boplab rahmat aytding. Thank you.
Seni baribir qutqarmaydi. Shuning uchun ham uni yashirishga urinma. Endi esa gapir, Tipak qayerda? Istaganingcha qiynoqqa solsang ham, baribir aytmayman. Bu qoidalarimga zid. Qoidalar? Sen yollama qotil bo'lsang, senda qoida nima qilsin, yaramas? Bankdan xabar keldi. Qachon o'lishingni bilmayman-u, yana bir qotillik uchun 1.5 million hisobingga tushirishibdi. O'sha buyurtma sensan. Ularning tarmoqlari juda katta. Men o'ldirmasam ham ular boshqasini yollashadi va baribir seni o'ldirishadi. Yurtingga qayt. Bu tirik qolishning oxirgi imkoniyati. Bu yerdan albatta ketaman, lekin Zipakni topishim uchun. Men aytmasam uni qanday topasan? Aytishing shart emas. Telefoningdan allaqachon bilib oldim. Thank you.
Sen kimsen? Kimsen dedim. Subash, yordam ber. Subash, meni qutqar. Bu qoidalarimga zid. Uni qayerdaligini aytaman. Iltimos. Olası kılıp keltekleyinler. Bana şundakine portlaş o kabatı da olgenin geçen işledi. İstanbul. Kerak deysanmi? Bir patnis baxlava, ikkilik qopcha biryani ham tayyorlab turinglar. Mehmonimdan qutul olishim bilan boraman. Pochcha ishlar qilay. Kelmasliging kerak edi. Sen uchun kelmadim, ortingga qaytdim. Bu nima deganing? Aynan shu savol Mira va akangni oramizdan olib ketdi. Bu yerga kimlardandir qas olganda kelgan bo'lsang, jo'nab qol. Tushunarlimi? Menga qara. Salom Subash. U bu yerda nima qilyapti? O'z vazifasidan iste'foga chiqdi. Yangidan hayot boshlash uchun Turkiyani tanladi. Nima uchun? Bilmayman. Hech ham unday emas. Shunchaki biroz tanaffusga ehtiyojim bor edi. U nimadir demoqchi. Xullas, Subash, aslida odamlarning qalbi jarohatlanganida tanaffus qilishni xohlashadi. Yaralari bitgach esa yangi munosabatlarga kirishadi. Keyin yana rejamiz qanday? Yo'lda aytib beraman. U bu yerga yangi munosabatlar uchun kelganmi yoki dam olish uchunmi? Oy, Subash. Jiya, Qayraning qotilliklari evaziga uning hisobiga tushgan pullar aynan Turkiyaning mahalliy banklardan o'tkazilgan. Bu hisob raqamlar kimga tegishli ekanini taxmin qilib ko'rchi. Kimga? Dipak Mehtaga. Nima? Ha, shu hisob raqam orqali uning manzilini topishimiz kerak bo'ladi. Turkiyada hatto qo'lingizda manzil bor bo'lsa ham, topish juda qiyin. Uni topa olamiz deb o'ylayapsizlarmi? Imkonsiz. Yaxshisi, xordiq chiqarib, uyga qaytganingiz ma'qul deb o'ylayman. Agar yana bir marta shunaqa gaplarni aytadigan bo'lsang. Xo'p. Subash. Agar hukumatdan yordam so'raydigan bo'lsak, ishimiz osonlashardi. Bu vaziyatda hech kimga ishona olmayman. Uning hisob raqami haqidagi ma'lumotlarni bilish maqsadida bundan urinib ko'rgandim, lekin foydasi bo'lmadi. Ular juda ham kuchli himoya tizimini o'rnatishgan ekan. Mafiya raqam tez-tez o'zgartirilib turar ekan. Bunday xavfsizlik tizimini buzib kirishning imkoni yo'q. Ajoyib. Meni hisob raqamim mana shunday ishonchli bankda ekanligidan faxrlanaman. Qahvaga nima deysizlar? Seni yomon gaplar gapirma deb ogohlantirgandim-ku. Buni nimasi yomon gap aka? Axir bankni maqtadim-ku. Harbiy xizmatda ishlayman deb o'z oilangni doppaslay berasanmi? Hali jahannamda yurasan, qarab tur. Ko'k rangli bank belgisi. Ko'k rang chizmalarida odatda quruvchilik belgilari bo'lardi-ku. Aniq manzilni qanday topamiz? Mijozning ma'lumotlari faqat asosiy server xonasida saqlanadi. Aynan server xonasidangina nusxa ko'chirish mumkin. Ko'k shriftlarga qaraganda chap tarafda yer to'lib bor ekan. Bu server xonasi emasmi? Men o'sha bankda bo'lganman. U yerda xavfsizlik xizmati juda yuqori darajada. Ayniqsa server xonasiga ofitserdagi maxsus karta orqaligina kirish mumkin. Kartasiz kirishning imkoni yo'q. Uning qo'lini urib sindirsang ham kartani ola olmaysan. Tushlik vaqti soat 1da, yarim soat. U doim bir qahvaxonada ovqatlanadi. Tushlik vaqti aniq belgilanganmi? Ha, tekshirib chiqdim. Demak, xavfsizlik xizmati ofitserining yarim soatlik tushlik paytida server xonasiga kirishimiz mumkin ekanda. Lekin bir muammo bor. Nusxa ko'chirish vaqtida hisob raqami aktiv holatda bo'lishi shart. Aks holda nusxa ko'chirish imkonsiz. Unday bo'lsa, Dipak Mehtaga qo'ng'iroq qilib, yarim soatda hisob raqamini aktivlashtirib turishini iltimos qilamiz. Shunda osongina nusxa ko'chira olardik. Nima deyotganingni o'zing tushunyapsanmi? Xuddi biz doim shunga o'xshash ishlar qilib yurgandek gapirasan-a? Subash, u topgan g'oyalarimizni doim yensimaydi, balki o'zi biror narsa topar. Men gapirishni bilaman xolos, g'oyalar o'ylab topishni emas. Tushunarlimi? Mana buni g'oya desa bo'ladi. Bank menejerida hisob raqamini ochish uchun maxsus maxfiy raqam bo'ladi. Sen u bilan gaplashasan, u Dipak Mehtaning hisob raqamini aktivlashtiradi. Qolganini o'zim uddalayman. Nima? Agar ishlar o'ylaganimizdek bo'lmasa, bizni hibsga olishadi-ku. Hindistondagidek. Bu biz emasmiz. Adashyapsiz deb qochib qutula olmaymiz. G'oyalaring o'zingizga silo. Men opangning eriman. Boks topingga emas. Hoy.
opam menga erim sen bilan bo'ladi, hammasini bir zumda hal qiladi degandi. Demak u adashgan ekan. Chindan ham shunaqa dedimi? Qada? Azizam, chindan ham menga qattiq ishonasanmi? Taslim bo'lmayman. 8-chi rafiqam ortga yo'l yo'q degandi. Bank menejerini o'zim chalg'itaman. Ketdik. Avval ovqatlanib, keyin ishga kirisharmiz, ha? Agar ichkarida menga biror gap bo'lsa, oila a'zolaring opanga g'amxo'rlik qilishlarini aytarsan-a? Uni ishonchini boshim ko'raman, men hayotim qil ustida turibdi-yu axir. Voy. Nima bo'ldi? Ahvolingiz yaxshimi? Ma. Kechirasiz, janob. Rajesh, Malhotramisiz? Shimoliy Hindistonlikmisiz? Ha, Tamil Nadu'da 10 yil ishlaganman. Albatta. G'alva o'sha yerliklardan chiqadi-da o'zi. Menga yordamingiz kerak. Hisobimga mablag' o'tkazilganini tekshirib bera olasizmi? Buni internet orqali ko'rsangiz bo'ladi-ku. Lekin yetarli megabaytim yo'q-da. Kinoni internetdan tortib olishga megabaytim doim yetmay qoladi. Xolam va usta nomli filmini tortmoqchi bo'lgandim, bir ayol usta bilan tanishib qoladi. Ustaning har xil anjomlari haqida gaplashishni boshlashlari bilan megabaytim tugab qoldi. Mana. Yaxshi, hisob raqamingizni ayting. 7543225. Tezroq ishga kirishsin, ayt. Menga buyruq berma. Qachon sizga buyruq berdim? Sizga emas, janob, tezroq ko'rishni imkon yo'q. Soniya muddati ichida hisobingizga hech qanday o'tkazma kelmagan. Janob, iltimos, yana bir marta tekshirib ko'ring, u menga o'tkazaman deb va'da bergan. Keyincha. Hoy ahmoq, vatanparvarlik haqida va'zxonlik qilishni vaqti emas. Dipakning hisob raqamini aktivlashtirishga ko'ndim. Janob, qarshilik qilmasangiz, o'sha yigitning hisob raqamini aytaman. Uni akkauntidan tekshirib bera olmaysiz. Mijozning ruxsatisiz qanday qilib uni akkauntiga kirishim mumkin? Agar David Beckham o'ziga qanday qilib degan savolni berganida Viktoriyaga uylanmagan bo'lardi. Trump esa prezident bo'la olmagan bo'lardi. Trump juda jasoratli kurashchi. Yaqindagina uni videosini. Mayli, tanishingizning hisob raqamini bera qoling. 7954329. Hisob aktivlashdi. Hisob aktivlashdi. Bu hisob raqamdan hech qanday mablag' o'tkazilmagan. Akkauntdan chiqib ketishiga yo'l qo'yma. Hoy ahmoq, 10 daqiqa uni chalg'itib tur. Hey, sen kim ahmoq deyapsan o'zi? Nima? Men ahmoqman, janob G'irt, ahmoqman. O'sha yaramasini vaqtida to'lashiga ishongan men ahmoqman-da. Subash, bunga qancha vaqt ketadi? 10 daqiqa jiya. Juda yaxshi. Bu bizning ko'p yillik mijozimiz. U chindan ham sizni laqillatdimi? Katta-katta va'dalarni beradigan siyosatchilar ham Ahmoq, nega siyosat haqida gapiryapsan? Uni qanday qilib 10 daqiqa jimgina ushlab turaman axir? Chalg'itish oson bo'lmayapti. Biror narsa qil. Tezroq bor. Subash, tezroq. Nima bo'ldi? Menimcha karta yo'qolganini sezib qolganga o'xshaydi. Subash, u bankka ketyapti. Tezroq bo'l. Jiya, endigina akkaunt ochildi. Nusxa ko'chirishni boshladim. Bir necha daqiqa yechalg'itib tur. Bu imkonsiz. Imkonsiz? Unday bo'lsa, men ketaman. Yaxshi. Esingni yedingmi, bor yo'g'i 30% nusxa ko'chirildi. Bir pas uni chalg'it. Seningcha yana nima qilishim mumkin axir, janob? Siz 10-chi oyda tug'ilganmisiz, mabodo? Ha, o'zim ham 10-chi oy bo'lmasa kerak deb o'ylagandim. Menga kaftingizni ko'rsata olasizmi? Jiya, biror narsa qil. Harakat qilyapman. Siz oqtanli ayollardan ko'ra bug'doy rangli ayollarni yoqtirar ekansiz. Ha, qayerdan bildingiz? Bu flirtov psixologiyasi.
kaftingizdagi chiziqlarga qaraganda rafiqangiz hamisha o'zini yolg'iz his qilarkan. Hoy, hoy, siz kimsiz? Shoshma. Ey, to'xtatinglar uni, to'xta. Uni tekshir, tekshir. Tekshir. Qancha qoldi? 40%. Men qarshingizdagi bankning xavfsizlik xizmati xodimiman. Bu nima? Bu qanday qilib cho'ntagimga tushib qolganini ham bilmayman ochig'i. O'rta chiziqlaringizga qaraganda. Qo'y, yuboring qo'limni. Mana pulini olinglar. Bizga pulingiz kerak emas. Qo'y, yuboringlar. Shoshib turibman. Astrologlarning aytishicha Yupiter va Venera. Qo'y, yuboring. Qancha to'lash kerak? Qancha? $100. O'sha pulni men beraman. Jin ursin. Nima bo'ldi, janob? Kimdir maxfiy raqamim orqali akkauntni buzib kiribdi. Bu hisob raqamdan boshqasiga pullarni yechib olyapti. Jin ursin. Zo'rku, unda $400 bera qoling. Daf bo'le. Ko'zing ko'rma, ko'zing ko'rma. Yo'limdan qoch, ahmoq. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Bilmadim janob, hozir tekshiramiz. Kartamni o'g'irlashdi. Yur. Ha, u tuzoqqa tushdi. Senga yur dedim. Voy, qayerga sutiryapsan meni? Mas tamam, uni aniq tutib olishgan. Bu mamlakatning politsiyachilari qanaqaligini bilmaysizlar-da. Jazolari juda ham dahshatli. Jinoyatchilarni avval tayoq bilan rosa kaltaklashadi. Ayblarga iqror qilishadi. Qoyil. Qoyil emish. Sekir oyor. Qayoqqa ketyapsan o'zi? Biror narsa yemoqchiman. Uni aniq server xonasida ushlab olishgan. Pulsiz qolding. Bu yerni ovqati juda ham qimmat. Yolg'iz ishlaysanmi yoki jamoang ham bormi? Ha? Ha? Voy, qaynukajon. Hammasini yozib oldingmi? 70% mi? Sen ushlab olishdi deb qo'rqib ketgandim. Bu yerda noutbuk bilan nima qilib o'tiribsan? Uni shu yerda dedingmi bilarmiding? Ha, rejamiz shunaqa edi. Mendan ko'ra ko'p narsani bilaman deb ko'p katta ketaverma. Subash, senga muhim gapim bor. Kimdir Dipak Mehtani hisob raqamidan 40 milliardni yechib oldi. Bilaman. Qayerdan bilasan? Buni men qildim. Sen ha? Albatta, birgina manzilni topish uchun bunchalik tavakkal qilmasam kerak. 50 lirani osongina topish mumkindir, lekin 40 milliard rupiy bu mablag' bizning mamlakatimizga tegishli. Dadam kreditga imzo qo'yganida Dipakning qochib ketishini qayerdan ham bilardi. Seningcha jim qarab turarmidim? Dipak Mehtaning akkauntidaman. Uning proxy hisobi orqali 40 milliard va to'plangan foizni kredit bergan bankka qaytaraman. Demak, bu yerdagi yagona ahmoq men ekanman-da. Sen doim shunday bo'lgansan. Bundan tashqari uning manzilini ham topdik. Algorniya. Obo, Algorniyami? Faqat vaqtim ketadi deb o'ylagandim. Lekin hayotim bilan xayrlashaman shekilli. Nega? Ha? Bu tuman to'liq mafiyalar nazoratida. Ha, hech qanaqa politsiya va harbiy kuchlar bu tumanga kira olishmaydi. Uni har bir burchagida qo'riqchilar bor. Bu yerga kirish uchun albatta kimdir taklif qilgan bo'lishi shart. Shunday. Jiya, o'sha yerda biror tanishing yo'qmi? Yo'q. Aslida u hali yangi. Men esa bu yerda 4 yildan beri yashayman. Mendan so'ramaysan. Mafiyalar orasida tanishlaring bor deb sira o'ylamagandim. Mafiyalardan tanishim yo'q, lekin u yerda Sofiya ismli tanishim bor. Sofiya? Kim u? Yoqtirgan qizim. O'sha tumanda yashaydi. Ey xudoyim! Voy! Qattiq og'ridimi? Yomon emas. Yonida o'tirsam yana uradi. Chetroqda o'tira qolay. Qaynukajon,
tinchlan va o'zingni o'rnimga qo'yib ko'r. Yilda 11 oy opang sizlarnikida bo'ladi. U yerda 1 milliarddan ortiq aholi bor, kamiga havo harorati 105 gradus issiq. Men tushunsak bo'ladi. O'zing yoqlamoqchimisan? Bu o'ylagan narsa emas, mayli, qalbim toza. U bilan shunchaki telefonda gaplashib turamiz. Hatto bir marta ham uni ko'rmaganman. Ertaga uni tug'ilgan kuni. Meni mehmonga taklif qilganda sizlarni o'zim bilan olib olaman, mayli desang. Ertagacha kuta olmayman. Bugun borishim shart. Yaqinda pullar haqida bilishgach yanada xushyor tortishadi. U keyingi qadamni tashlamasdan avval uni tutishimiz kerak. Yur. Uni topishni xayolingdan chiqarib tashla. Opangga ham, Sofiyaga ham aytib o'tirma. Opang sendagi emas. Sen shunchaki mush tushirding. Uni qo'li senikidan ko'ra qattiqroq. O'ylashim bilan qo'rqib qaltirashni boshlayman. O'rnatilgan tartibni ko'ryapsanmi? Bu tumanning kirish qismi. Ularda xavfsizlik butunlay boshqacha tushuncha. Pashsha ham ruxsatsiz uchib kira olmaydi. Sofiya ham shu yerda yashaydi. Xuddi botqoqdagi tilla baliqchaga o'xshaydi. Ochiq. Yaxshi, mana hozir qara. Hey, men Sofiya bilan uchrashmoqchi edim. Bu yerda bittasi Sofiya bilan uchrashmoqchi. Unga ayt. Sofiyaga kelishibdi. Nega doim do'pposlashga shay turgan askardek yurasan-a? Yelkalaringni bo'sh qo'y, o'zingni erkin tut. Aks holda bu yerdan o'ligimiz chiqadi, bilib qo'y. U meni tanishim, iltimos kiritib yuboringlar. Sofiya. Uni mana shu ovozga oshiq bo'lganman-da. Marhamat, 10 daqiqa vaqtingiz bor. Bor yo'g'i 10 daqiqaga ruxsat berishdi. Uygacha yetib bora olmaymiz axir. Sofiya qayerda yashaydi? Mana bu uyda. Qaynajon, men Sofiya bilan ishing haqida gaplashib ko'raman, xo'pmi? Sofi. Ha, keling. Salom. Sofiya. Yo'q, uni xizmatchisiman. Agar xizmatchi shunchalik go'zal bo'lsa, unda bu uyning bekasi qanaqa ekan-a? Nima deysan? Qaynajon. Hoy, Subash, yonimda bo'ladimi o'z odami? Boshimga bitgan baloda bu. Chapki Subash, xarita shuni ko'rsatyapti. Sofiya qayerda? Kutib turing, u hozir keladi. Bugun omadli kun bu. Sofiya. Azizim, bu menman. Yo'q. Ay, azizim, to'xtang. Azizim, yo'q. To'xtang. Yaxshiyamki, Subash buni ko'rmadi. Hozirroq qochishim kerak. Qochib qol. Mana. Qaysi biri? Chapdagi ikkinchi uy. Kutib tur. Yaxshi. Дипак. Ularni chalg'it. Buni ushlanglar. Och.
Ularni qochirib yubormanglar. Nega uni keboramiz deb turib olding? Nega politsiya uyimni o'rab oldi? Karta yordamida tekshiramiz. Shoshilinch xabar. 3 nafar shubhali shaxslar bank nomarib, so'ngra qotillik qilishda gumonlanishmoqda. Avvaliga bank nomarib, keyin qotillik qilishgan dedim-a? Yo takro menga yordam ber, qo'rqib ketyapman. Topdim. Taxminimiz noto'g'ri bo'lib chiqdi. U jinoyatchi emas. U Istanbul politsiyasi komissari. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Menga ham tushuntiringlar. U o'zini so'qir deb tutgandi. Dipakni u o'ldirgan. Meni tuzoqqa tushirib, tutmoqchi bo'ldi. Dipakni o'ldirishdan maqsadi nima edi? O'zim ham bilmayman. Dipakni qo'lga olsam, hammasi tugaydi deb o'ylagandim. Dipak ham shunchaki o'lji bo'lgan. Elxonni topsak, hammasini aniqlashimiz mumkin. Axir u komissar-ku. Qanday qilib tutamiz? Bizni topishiga majbur qilishimiz kerak. Sizlar izlayotgan joy Angor bozoridir.
Topper, kim uchun ishlaysan? Bularning ortida kim turibdi? Aytmasang o'lasan. Gapir. Aytsam, men o'laman. Bilsang, sen ham o'lasan. Unda sen birinchi bo'lib o'lasan. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Aytaman, aytaman. Gapir. Malik. Said. Ibrohim. Malik. Mumbai'da dahshatli portlash, 247 ta qurbon bor. Ushbu harakatning ortida Said Ibrohim Malik turibdi. Said Ibrohim Malik Dubai'da yashiringan. Said Ibrohim Malik Hyderabadda ham portlash sodir etdi. Dubai'dagi portlash oqibatida 60 nafar qurbon aniqlandi. Bu harakatning ortida Malik borligi aniqlandi. Said Ibrohim Malik Dubai'da yashiringan. Pokiston hukumatı Malik Pokistonga yashiringanini inkor etmoqda. Malik Dubai'dan Pokistonga qochgani aniqlandi. BMT Hindistonning iltimosini qabul qildi va Said Ibrohim Malikni ashaddiy terrorchi deb e'lon qildi. Malikning Pokistonga qochgani haqidagi xabar o'z tasdig'ini topdi. Hindistonni qo'lga kiritishni reja qilgan terrorchi Said Ibrohim Malik hozirda Said Ibrohim Malikni Hindiston hukumatı tomonidan qidiruv e'lon qilingan. Malik nega bu ishga aralashdi ekan? Men hammasini endi tushundim. Guptaji saylovda g'olib bo'lib bosh vazir bo'lish kerak edi. Malik Guptaji saylovda yutib chiqsa uni qo'lga olishini tushungan. Agar u Guptajini Shimoliy Hindistonda o'ldirganida bu ishni Malik qilganini hamma bilishini sezgan va buni yashirish maqsadida u aynan Tamil Naduni tanlagan. Pulga muhtoj bo'lgan Dipak va professional qotil Kayra'dan foydalangan holda Gupta sohibini yo'q qilgan va aybni akamga ag'dargan. Shundan keyin akamni o'z joniga qasd qilgandek ko'rsatib, ommani bu ishda akamning qo'li borligiga ishontirgan. Bu haqiqat bo'lsa, bizga dalil isbot kerak bo'ladi. Kayra va Dipak endi yo'q. Malikchi, axir trikku. Bu bilan nima demoqchisan? Men Malikni javob berishga majbur qilaman. Hazillashyapsanmi? Uni qayerdaligini hatto bilmaymiz ham. Pokistonda. Buni faqat biz bilamiz. Pokiston hukumatı bu ma'lumotni inkor qildi. Ular inkor qilgani bilan u o'sha yerdaligi isbotlangan-ku. Buni o'zing ham bilasan. Amerika aytgan. Biz bilan Amerika o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Tushunib turibman, shuning uchun ham oddiy fuqaro kabi kirib boraman. Josusim o'sha yerda naqd 10 yil ayg'oq ishlay qilgan. Hatto Malikning yuzini bir marta ham ko'rmagan. Politsiya, ichki va tashqi ishlar vazirligi, harbiy bo'limi va armiya bojxona harbiylari, yuzlab komissarlar, millionlab ofitserlar. U axir bir dona odam-ku. Nahotki haligacha uni ko'rish, ushlash va yo'q qilishning imkoni bo'lmasa-ya, ortiq bunga chidolmayman. Gupta va akamni qo'ya turaylik. Portlash oqibatida 247 nafar kishi hayotdan ko'z yumishdi-ku. 26 yil davomida 7000 dan ortiq aholi umumiy hisobdagi 17 tadan ortiq hujumda o'lib ketdi axir. Bularning javobini kim beradi? Izlashga borsang, bilib qo'y nima bo'lishini. O'lib ketamanmi? Bir umrlik g'amginlikdan ko'ra baxtsiz yakun yaxshiroq. Qattiq ta'sirlanganingni bilaman, lekin senga rasman hech qanday yordam bera olmayman. Hammasi joyida janob. O'zim hal qilaman. Pokistonga boraman. Hazillashyapsanmi qanday qilib? Axir bu yerda qidiruvdagi jinoyatsan-ku. Huquqiy jihatdan qaraydigan bo'lsak, sen chegaradan chiqa olmaysan. Yagona yo'li Suriya, Eron, Iroq va Afg'oniston orqali. Bu imkonsiz. Ha, urinib ko'rish kerak. Agar shu yo'ldan boradigan bo'lsang, senga norasmiy tarzda yordam berib turaman. Pokistongacha yeta olsang, josusimiz Imronni izlab top. Lekin bir shartim bor. Bu ikki mamlakat ishtirokidagi xalqaro masala. Agar ushbu missiyani bajarish vaqtida sizlarni qo'lga olishsa, bilaman, meni qutqara olmaysiz. Rahmat. Subash, men sen bilan boraman. Yo'q, o'zim hal qilaman. Bu mening muammoim. Shuning uchun ham sen bilan bormoqchiman. Quloq sol, u hamma narsaga tayyor-ku. O'zing bilan olib ket. Qachongacha yolg'iz yurmoqchisan? Senga sherik kerak emasmi, ha? Lahore. Kechirasiz. Bu yo'l Vasqanga olib boradimi? Yo, bu tomonga yurasiz. Bu tomonga. Kechirasiz, Imron bilan uchrashmoqchi. U ichkarida. Siz bilan bir kishi uchrashmoqchi ekan. Mayli. Marhamat. Jiyanim Dehliga turmushga chiqyapti. To'y ko'ylagi tiktirmoqchi edik. İki gündən keyin mana bu yerdən ketəsizlər. Malikni Hindiston hukumatining ruxsatisiz o'g'irlab ketmoqchimisizlar? Buni imkoni yo'q. Bu ovqat olib ketgandek oson deb o'ylayapsizlarmi? Malik ilgirning nazorati ostida. Ularga hech kim bas kela olmaydi. Politsiya josusi bo'lib kelganimga ham 10 yil bo'ldi. Rahman sohib, Malikning shu yerdaligini isbotlaydigan
birgina dalil topishimni berdi. Shu yillar davomida ko'ylak tikishdan boshqa ishni epla olmadim. Uni bir marta ham ko'ra olmadim. 15 yil avval Rafiq jamoasi uni tutgandi. Keyin esa bu malik emas, uning egizagi deb e'lon qilishdi. Yangiliklar ham tasdiq topmagan. Aynan o'shanda malik bu yerga qochib kelgan. Hukumat undan katta miqdorda mablag' oladi va harbiy soqchilar bilan ta'minlangan kattagina saroyga joylashtiradi. Uning uyini ko'rsam bo'ladimi? Nega uning uyini bezatishyapti? Qandaydir bayram bormi? Eshitishimcha, uning qizi 3 kundan keyin turmushga chiqayotganmish. U uydan chiqmaydimi? Yo'q. Xavfsizlikni ta'minlash maqsadida to'y uning uyida bo'ladi. Hoy, bu yerda nima qilyapsan? Tezroq jo'na. Mashina buzilib qoldi. Hozir ketamiz. Yura qol. Bu Tahir Iqbal, Pokiston harbiy generali. U malikning xavfsizligi uchun javob beradi. Uning uyida 3 bosqichli xavfsizlik choralari ko'rilgan. 1-chi bosqich Pokiston politsiyasi. 2-chisi darvoza oldidagilar, Pokiston harbiy kuchlaridan saralab olingan askarlar. Ichki doirada esa shaxsiy tansoqchilar jamoasi. Ular malikning xavfsizligi uchun qoil maqom tizim o'rnatgan. Tahir Iqbal oddigina ofitser emas, maxsus kuchlar bo'yicha mutaxassis. U yoshlarning miyasini zaharlab, terrorchiga aylantirib keladi. Bularni barchasi nabiramniki. Tahir, endigi nabiraginamni to'yi ko'rsang, hali ham navbatchilikdamisan? Xizmatga kelarsan, a? Marvardlarni yaxshilab joylashtiring. Malik, qizingni to'yini keyinga qoldirishing kerak. Chegaradan o'tib kelgan hind josusini debmi? Undan qo'rqishimni xohlaysanmi? Tushunganingdek, bu haqda senga ma'lumot kelishidan avvalroq xabar topdim. Uni ismi polkovnik Subash. Madraski polda bosqichli tayyorgarlikdan o'tgan 9-chi batalyon. Bu esa uning rasmi. Ha, bu muammo hal bo'lmaguncha xavfsiroq joyda bo'lishing kerak. Butun Hindiston mendan qo'rqadi. Birgina zobitdan qo'rqishim kerakmi? Xavfsizliging uchun men javobgarman. Yaxshisi harbiy boshpanaga ko'chib o'tishing kerak. Xavfsizligimga o'zingni javobgarman deb o'ylaysanmi? Men minglab odamlarga qarshi yolg'iz kurashganman, lekin hech qachon birovning yordamiga muhtoj bo'lmaganman. Bu qizimning to'yi. Uni buza ko'rma, aks holda o'lasan. Uyining chizmasi so'ragan eding-ku. Uni o'g'irlashga eng maqbul vaziyat qizining to'yi. Imkonsiz. Mehmonlar ko'p bo'lmaydi. Hech kim taklifnomasiz kira olmaydi. Kirgan taqdiringda ham u yerda politsiyachilar, tansoqchilar bo'ladi. Ularni oshib o'tib, malikkacha yeta olmaysan. Masofadan turib, unga o'quzishimiz va keyin o'z jonimizga qasd qilishimiz mumkin xolos. O'g'irlashning esa iloji yo'q. Iloji bor. Reja tuzib qo'ydim. New Delhi, Ichki ishlar vazirligi. Bu missiyani tasdiqlashingizga kim ruxsat berdi, a? Subash hayotini garovga qo'yib, bu ishga shaxsan o'zi kirishdi. Arzimagan ko'mak so'rayapti xolos. Janob Rahman, bu ikki mamlakat o'rtasidagi masala. Ofitserimiz tuzoqqa tushadigan bo'lsa, Pokiston BMTni qo'llab-quvvatlashi bilan nimalar bo'lishini tasavvur qilavering. Bunga tavakkal qila olmayman. Unga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Aks holda uni qo'lga olishga majburman. Ruxsatimsiz chegaradan o'tgani uchun javobgarlikka tortaman. U haqidagi barcha ma'lumotni Pokiston elchixonasiga topshiring. Janob, iltimos, shoshilinch qaror qabul qilmang. Subash to'plagan ma'lumotlarga qaraganda, Guptajining o'limida nafaqat Malik, balki hindistonlik siyosatchilarning ham qo'li bor ekan. Buni isbotlash uchun Malikni shu yerga keltirishimiz shart. Iltimos, ruxsat bering bizga. U kim ekan? Yaxshi. Unda yuqori tashkilotlar bilan maslahatlashib ko'ray, ungacha kutib turing. Xo'p bo'ladi. Janob, biz uchun yashil chiroq yonguruncha ishni boshlamay tur. Yuqoridagilardan javob kutyapmiz. Men allaqachon ishga kirishdim. Subash, Subash. Ah.
கொண்டு வரும் படைக்கலம் எங்கும் புகை மண்டலத்தில் மலை Subash, Malik sherdaligini biladi. Politsiya uning buyrug'i bilan izinga tushgan. Vaziyat tobora qiyinlashmoqda. G'alabaga bo'lgan imkonimiz ham kamayib boryapti. Ertaga arzimagan xatomiz tufayli o'lib ketishimiz ham mumkin. Seni bu ishga tortishni istamayman. Bu meni shaxsiy muammoim. O'zim uni hal qilaman. Sen ketaver. Hammas joyda. Haqiqatga tik qaraganimiz ma'qul. Nima bo'lgan taqdirda ham endi seni yolg'iz qoldirmayman. Yaxshi, o'zim buddalayman. Hayır. Janob Subash, oliy qo'mondonlikdan ruxsat oldik. Rahmat. Sen nafaqat Malikni tutishga, balki xalqimizning sharafini himoya qilish uchun ham javobgarsan. Arzimagan xatolik ham jiddiy talofatlarni keltirib chiqaradi. Omadingni bersin o'g'lim. Xo'p bo'ladi. İşke kırışamız. Yeah.
Nima bo'ldi? Nima shovqin? Ovqatlanish maydonida yong'in chiqqanmiş. Avval nimalar bo'layotganini tekshiringlar. Xo'p, bo'ladi. Alo, bu yong'indan keyin jasusining qo'li bor deb o'ylayman. Sen yaxshisi, o'zim hal qilaman. Jimbol, gapimga kelganingda shuncha g'alaba bo'lmasdi. Yuqori darajadagi amaldorlar meni siquvga olishyapti. Seni hozirroq olib ketishim kerak, tayyor tur. Yaxshi. Jetursan. Haqida o'ylaylik. Balki u oldi eshikka tuzoq qo'ygandir. Orqa eshikdan ketamiz. Shahalani bozori bo'ylab yuring. Mashinamda ketdi. Ishlanglar uni.
To'xta, ablaq. O'ldiraman seni. To'xta. Bo'l. Bo'la qol. Mashinada janob Malik bor ekan. Lahor xalqaro aeroporti. Qolish uchun menga bo'ysunishing shart. Faqat otma. Sen adashyapsan, men uni egizagiman. Malik pastda. Agar ishonmasang, yuqoriga chiqishini aytaman. Alo, pastda nima qilyapsan? Hoziroq xonamga kel. Zarur ish chiqib qoldi. Sarosimaga tushib o'zingni sezdirib qo'yding, Malik. Unga xonangga kelishini buyurganingdan so'ng hammasi oydinlashdi. Men sarosimaga tushdimmi? Qanaqasiga? Tahir 2 daqiqadan so'ng yetib keladi va meni olib ketadi. Agar omon qolish niyating bo'lsa, qochib qol. Egzaginga Tahir bilan ketishini ayt. Hoziroq. Alo, Tahir bilan ket. Axir buyrug'imni bajar. Yaxshi. Oldimga tush. Marhamat, oq yo'l. Keyingisi. Unga nima bo'lgan? Tibbiy viza. Buyrak ko'chirib o'tkazish uchun operatsiyaga olib ketyapmiz. O'zimizda ham bunaqa operatsiyalar o'tkaziladi-ku, nega Hindistonga ketyapsiz? Unga manfiy donor kerak. Faqat o'sha yerda bor ekan. Janob. Nima bo'ldi?
Bu tibbiy ko'rsatma ekan. Shubhali ko'rindi. Tekshirib ko'rasizmi? Alo. Pokiston aeroportidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Zahir Rahman ismli bemoringiz haqida bilmoqchi. Ha, ertaga uning operatsiyasi biror gap bo'ldimi? Hech gap yo'q, odatiy tekshiruv. Tushunarli. O'tkazib yuboring. Rahmat. Uning ahvoli qanday? Xavotirlanmanglar, Malik yaxshi. Xavotir olmanglar, doktorlar unga qarashyapti, hammasi yaxshi bo'ladi. Samolyot parvozga tayyor. Iltimos, xavfsizlik kamarlarini taqib oling va uyali telefonlaringizni o'chiring. Malik, tuzukmisan? VPP 35 aloqada. Eshitaman, Roger. U bizni chalg'itib, o'zini xuddi Malikni o'g'irlamoqchidek tutdi. Malikni allaqachon o'g'irlab bo'lgan. Bizni ahmoq qilibdi. Qo'limdan qochib qutilarmidi, shoshmay tursan. Barcha nazorat postlarida tekshiruvni kuchaytirsin. Barcha kirish chiqish yo'llarini yoping. Hozir Hindistonga birorta reys yo'qmi? Ish qilib 10 daqiqadan so'ng samolyot Dehliga uchadi. Aeroport xavfsizlik xizmati bo'limiga asobashni rasmini yuboring. Uni tutishsan, samolyot uchish vaqtini kechiktirishsin. Vaqtingiz, ishga kirishing. VPP 35 qarshingizdagi samolyot havoga ko'tarilgandan so'ng uch yo'lakka o'tishingiz so'raladi. Parvozga shaylaning. Tayyor turing. Ikkinchi bo'luvchisan. Tushunarli, Roger. Alo. 16-chi LKH qatoridagi o'rinda o'tirgan yo'lovchiga juda ham o'xshar ekan. Xavfsizlik xizmati bilan bog'laning, hoziroq parvoz to'xtatilsin. Xo'p bo'ladi. Xavfsizlik bo'limiga qo'ng'iroq qilib samolyotni to'xtatishlarini ayting. Roger. Meni tushundingmi? VPP 3 yo'lagidan chiqdi. Endi esa VPP 25 samolyot 3 yo'lagiga o'tishga shay. Xo'p bo'ladi, uchamiz. Dehliga uchayotgan samolyot to'xtatilsin. Unda terrorchi borligi aniqlandi, tezroq. Zudlik bilan uch bo'linmasiga qo'ng'iroq qiling va zudlik bilan uchishni bekor qilishlarini ayting. Bog'lanib bo'lmayapti. Unda qo'l telefoniga qil. Bu taqiqlangan, qo'l telefondan foydalanishga ruxsat yo'q. Unday bo'lsa darhol uchish bo'linmasiga borib xabar bering, hozir yetib boraman. Keltirilgan noqulaylik uchun uzr so'raymiz. Parvoz xavfsizlik choralari tekshiruvi sababli vaqtincha to'xtatildi. Minnatdormiz. Parvozdan keyin o'ng tomonga 240 gradusga burilasiz, 8000 futgacha ko'tariling. Bo'ldi, tushunarli. Bu
Nara tur, chetga o'ting. Nara turing dedim. Janob. Parvoz maydoni bo'sh, parvozga tayyor turing. Roger, allaqachon tayyormiz. Hoziroq parvoz bekor qilinsin. Nima bo'ldi? Samolyotda terrorchi bor. Parvoz bekor qilinadi. Diqqat, parvoz bekor qilinadi. Hoziroq to'xtating. Tushunarli, bekor qilinadi. Xatar aniqlandi. Bazaga qaytinglar. Xatar aniqlanibdi. Parvozni to'xtatamiz. Parvoz taloni. Ismingiz nima? Rashid. Qayerdansiz? Karachidan. Shubhangiz to'g'ri chiqdi, janob. Bir xil ismli 3 nafar shaxs bortga chiqishgan. Ular Nepalga bemorni olib ketishgan. O'sha reisni ortga qaytara olasizmi? Buning iloji yo'q. Samolyot allaqachon havoga ko'tarildi. Kerakli hujjatlarni tayyorlaganimizcha samolyot chegaradan uchib o'tgan bo'ladi. Hurmatli yo'lovchilar, ayni vaqtda Nepalning Solon vodiysi Himalaydan uchib o'tmoqdamiz. Janob sizni so'rashyapti. Eshitaman, janob. Topshiriq muvaffaqiyatli yakunlandi. Tabriklayman. Buni uddaladik. Ana shunday. Ajoyib ko'maki, bu hikoyangiz rosa qiziqarli ekan. Rosa hayajonlangandirsiz a? Keyin nima bo'ldi? Keyin uni Nepalda Hindiston armiyasiga topshirdik. Barakalla Subash. Keyin tergovda u ham aybiga iqror bo'ldi. Unga yordam berganlar ham hibsga olindi. Guptajining o'limiga sababchi bo'lgan bosh vazir bo'lishni ko'zlagan Ochko'z Varmani ham politsiya darhol tutdi. Malikka qanaqa jazo beriladi endi? Malik o'ta xavfli jinoyatchi, u qamoqxonadan qochishga urinibdi. Politsiya esa o'sha ondayoq uni o'ldiribdi. Zo'r ish bo'pti-da. Bobom aytganlaridek, yomon kunlar yomonlikni ko'zlagan odamlarning boshiga tushadi. Rahmat prezidentimizdan marhum janob Arkayani xotirlash maqsadida uning portretini ochib berishni so'raydi. Bo'ldi, men ketdim. Lada Largus, oila uchun.
Xona interyerini ta'mirlash vaqti keldi. Ichanki yangicha yondashuv. Ichki zo'r. To'xtani ozota. Millionlar tanlovi. Rush Milk. Qadimiy tayyorlanish usuli va yuqori sifat. Meni tushiring, aka. Film Favori film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Oylarxon Yo'ldoshova. Dublyajda aktyorlar: Begzod Muhammad Karimov, Muhammadjon Xo'jayev, Sayfulla Ikromov, Elbek Mirzohidov va Nargiza Mirzayeva. Rejissyor va ovoz rejissyori Jamshid Tangiberdiyev. Rejissyor yordamchisi Rano Suyunova. Montaj ustasi Hamidulla Latipov. Texnik xodim Muhammadali Rashidov. Muharrir Baxtiyor Karimov.